Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 23 dekabr 21 yil. Toshkentga yana bitta avtobus yetib keldi. Xudo xolisa tushirishni boshlaymiz. Bu avtobusda 3 GAC Ayon Y, ko'pchilik so'ragan mashin ham bor va Dongfeng Y70. Volkswagen Bora Editor va Honda MNV klient uchun olib kelindi. Aman bu 3 Ayon Y va 2 Dongfeng sotuvda. Xudo xolisa ertaga yoki indin o'zi bularni sotuvga tayyorlab salonga olib kelamiz. Bemalol telefon qilib kerakli ma'lumotlarni olib va narx-navolariga ega bo'lishingiz mumkin. Telefon qilinglar, kutamiz.